Urib ag'darib yuborishdi. Mana o'rtada yo'l turibdi. Bemalol yo'l bor. Mana shu orqadan signal chalish kerak edi. Ana yo'l turibdi, bemalol. Vo't onasini yemsin. 90-100 ketilayotgan o'zi. Onasini yemsin. Ayt to'xtaydi hozir oyoqqa borib. 01 ni ko'rib hammasi qiliq qotdimi ayron. Yo'lda ehtiyot bo'lib yurasizlar, hushyorlikni oshirib. Evet, avariya bo'pti. Nimadir normalniy orqasidan urib shekilli. Nima avariya bo'ptimi deyman-da. Avariya, voy astag'firulloh. Urib ag'darib yuborishdi. Xudoning o'zi saqlasin, yo'lingga qara. 3-4 ta mashina avariya bo'pti.